Assalomu alaykum, hurmatli Scooter Center obunachilari. Bugun sizlarga tez va qulay bo'lgan Z modelimizni обзор qilib beraman. Bu modelimiz 6 ta 20 akkumulyatordan qo'yilgan bo'lib, to'liq quvvati 40 kilometrdan 80-90 kilometrgacha masofani bosib o'tadi. Bu modelimiz ancha baquvvat bo'lib, ikki kishi va bir qop bundan bemalol qiynalmasdan ko'tarib yura oladi. Ikkita amortizatorli. Qo'shimchalarga keladigan bo'lsak, qo'shimchalarida kaskasi, yomg'ir po'shi, hujjatlari, зарядчик, hamma narsasi mavjud. Bu modelimiz avtomat korobka, sport rejimlari, парковка задний lari bor. Start stopda ishlangan. Oldi жидкостной bo'ladi, orqasi baraban tormozda bo'ladi. Balon размер lari широкий размер da, яма ga tushganda bilintirmaydi. Ход i ancha yumshoq. Kimga shunaqa modelimiz yoqqan bo'lsa, kerak bo'lsa, pastda qoldirilgan nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Do'konimiz assortimenti juda ham ko'p. Kelaverasizlar. Arzon va sifatli.